Diqqat. Ushbu videoni ota-ona striklar yoki hayotlar bo'lsa, kech bo'lmasdan ko'ring. Ushbu rasmdagi onaxon 12 yildan buyon o'pka saratoni xastaligidan aziyat chekib keladi. Ushbu onaxonni farzandlari onasining sog'ligi uchun borini berishga ham tayyor. Bu rasmdagi inson esa hozir onasi bilan bir daqiqalik suhbati uchun butun umr yiqqan mol dunyosini berishga ham tayyor. Lekin endi buni imkoni yo'q. Endi o'ylab ko'ring, bu dunyodagi eng katta boylik sog'lik va ota-ona bo'lsa, sizni ota-onangiz sog'lom va hayot bo'lsa, nima uchun qadriga yetmasligingiz kerak? Ota-ona g'animat do'stlar. Borada qadrlab e'zozlang. Musofirning onasi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, omonmisiz? Musofirning onasi loyihasining navbatdagi soni Namangan viloyati Kosonsoy tumanidamiz. Madinaxon opamizni onasini Masturaxon onamizni bayram munosabati bilan tabriklash uchun keldik. Onamizni qo'limizdan kelgancha xursand qilib chiqamiz. Ketdik. Jida gulam. Onajon, sizni ko'rish uchun Qo'qondan kelyapmiz. Internet ijtimoiy tarmoqda musofirning onasiga ko'rsatuvimiz bor. Yo, internetga chiqarishmaydi. Ha, chiqarmaymiz, chiqarmaymiz. Bo'ldi, opamni o'ziga tashlab beramiz. Yonida turib qo'shingizni. Shu qizingizni Madinaxon opamni birovimiz iltimoslari musofirning onasi ko'rsatuvini bugungi qahramoni siz ko'rasiz. Sovg'ona katta kichik yo'q, mana bunda chiroyli ro'mol olib kelganmiz. Farzandingiz tanlagan ro'molni men onamga beraman. Xush kelibsizlar, qarsaklarni chalib turamiz yaxshilab. Gul olamiz birinchi, mana chiroyli ro'mol siz uchun farzandingizni sovg'asi. Yaxshi bo'ldingizmi onajon? Ancha doktorlar yaxshimikin, shifokorlarimiz? Yaxshi qaradimi yo yaxshi qaralmadimi? O'zingizga bo'lsa salomat bo'ling. Sizning ismingiz nima? Saborahon. Kim? Saborahon. Voy onajon, bayramingiz bilan sovg'ani katta kichigi yo'q qabul qilasiz. Ena, men sizam. Marhamat. Kutganmidingiz, kutmaganmidingiz onajon? Kutmagandim, u shunaqa surprizlar turadilar. Yo'q, unaqa kutmagandim. Ha, bunaqangi sovg'a bo'lmagan, lekin o'rizo bo'lsa yuzlarga kiring, salomat bo'ling. Onajon, hozir sizni buyog'da qizingiz ko'rib turibdi. Mikrofonni beraman, ikki og'zim qizingizga biror narsa deb qo'yasiz. Voy, mana onam shunaqa chiroyli, shunaqa yaxshi ko'raman dedi. Sizni rosa maqtadi. Judayam chiroyli mana onam, judayam mehribon mana onam. Judayam sog'inganman, ayting yaxshi ko'rishimni, sog'inganimni dedilar. Qizingizga ikki og'zim. Ron asab qo'yish, marhamat.
Yaqinroq gapiras mikro. Madina xon, qizim, tan joning sog' bo'lsin. Men kutmagandim bugungi seni surprizingni. Sen shunaqa doim quvnoq, surprizlarni yaxshi ko'rading. Mana bugun kutmagan surprizni qilding. Tan joning sog' bo'lsin. Bolalaringga yaxshi kelinlar ol. Bolalaring katta bo'lsin mana. Dilmurodjon, Dilshodjonlar. Shularning orzu havasini ko'r. Doim seni maddo qutraman. Tan joning sog' bo'lsin. Bu maşu sürprizlerin köp bo'laversin. Sen sürprizlerini yaxshi ko'rasan. Sog' yur, misofirchilikda tani joning sog' bo'lsin. Sizlarni ham tani joningda sog' bo'lsin. Shuncha yo'l bo'lsin. Qizimning iltimosini bajo keltirib shu yergacha kelibsizlar. Rahmat sizlarga. Ali, onajon siz ham. U qizingiz, qizingiz bo'ladi-da Madina xonadan, to'g'rimi? Bitta insonga, bitta panaga yetti mahalla ona deyishadi. Shuning uchun siz ham biror narsa deb qo'yasiz. Assalomu alaykum, Madinaxon. Madinaxon, yaxshimisan? O'zing yaxshi yuribsanmi? Tani joning sog'mi? Ishlar bilan charchamasdan shunchalik onangni e'tiborga olib, shunchalik nima qilibsan, surpriz qilibsan. Sizga ham rahmat endi. O'sha musofirlarda tani joning sog' bo'lib ishlarni qilib sog' yurib yuringlar. Bolalaringni orzularini ko'ring. Toshkaning bilan qo'sh qarib doimo sog' yur. Yaşayınlar kursun çocuklar. Şimdi Madina Xonadan bir ikide oğlu var iken. Kadın. Ya buldu. Tutun bu enzyonu bir. Bu ne kelin o bir inan iken. Şikala top geldik hazır. Kim o siz tav orası da kelin de. Ey sonrası. Yaşayın. Hala siz cihaniz gibi verin, hala siz o siz yiyin. Ey siz gibi onu sanıp verirsin. Kazizyonlar canım ben sizinle bugün sakin cemaat bayramınız bilen tebriklerim. Uzun umur dilerim. Sizinle yaşıklar ama baktığımızda soğuma yürüyün özümlü olacağım. Yaşın, tabi canımız. Aziz ona canım, ben sizinle sakin cemaat bilen tebriklerim. Ve ona canım, ona canım gizli tabriklerim, İngiliz için tabriklerim. Baktığımızda çok yürüyün. Onun bilen açamını doğurgan kulları. Çaman'ın anbarı